74-nji savolga qaraydigan bo'lsak, 74-nji savolda nitrat kislotasini angidritga aylantirish uchun necha gram fosfor 5 oksidi kerak? Bu reaksiyalarning ichida berib ketilgan, lekin bu o'rgatish kerak. Ya'ni biz aytgandek, kislota va kislotali oksidlar o'zaro reaksiyaga kirishmaydi. Lekin kirishadi. Ayrim, ya'ni istisno holatlar bor, shulardan biri mana shu. Nitrat kislota fosfor 5 oksidi bilan reaksiyaga kirishganda fosfat kislotasini hosil qiladi, plus azot 5 oksidiga aylanadi. Tenglashtiradigan bo'lsa, ya'ni buni oksidi, ya'ni fosfor 5 oksidi aytadigan bo'lsak, suvni torta oladigan bo'ldi-da. Nitrat kislotadan suvni torta oladi, ya'ni N2O5 alohida ajralib chiqadi. Ya'ni bu o'ziga mana buni tarkibida suv torta oldi degan ma'noda gapirsak bo'ladi aniqroq. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak. Ana endi tenglashtiramiz, bunga 2 qo'yamiz. Keyin mana bunga 2 qo'yamiz. Keyin qarasak, bu tarafta suv yetishmayapti. Nechta molekula? 6 bo'lsa, 2 bo'lsa, 2 molekula suv yetishmayapti. Ana endi tenglashtirib qarab ko'rsak, teng bo'ldi. 2 5 7 6 13 8 13 teng. 25.2 gram nitrat kislotasini angidritga, ya'ni mana angidritga aylantirdik. Aylantirish uchun necha gram fosfor 5 oksidi kerak? Demak, bizdan fosfor 5 oksidini massasini so'ragan. Massasini qo'yamiz. Bu 63 ko'paytirilgan 2, ya'ni 126 gram. Bu 142 gram. Fosfor 5 oksidini massasini topishimiz kerak. 25.2 bilan 126 qisqarib ketadi. Shu joyda qisqartirib ketamiz. Bu joyda 1 qoladi. Mana bu joyda 0.2 qoladi. Ana endi 0.2 ni 14.2 ga ko'paytirsak 28.4 gram chiqadi. Javob 28.4, B javob bo'ladi.